10 yillik mukammal tajriba va minglab mijozlarning ishonchli hamkori va hamrohi ishonch kredit savdo markazi yana Oltin Vodiy ahlini xushnud etishda bardavom. 7 kun deganda 3 nuqtada o'zining yangi filiallarini ochish farovon hayot sari tashlanayotgan qadamdir albatta. Savdo markazining tarmoqlari kundan-kun ko'payib borayotgani esa kimga foyda? Elga foyda albatta. Ishonch kredit savdo markazi asoschilari o'zbek xalqining 7 o'lcha 1 kes degan maqollarga xo'p amal qilishib adashmaganlardan. Taraqqiyotga mo'ljallangan reja bor. Jamoa aql, maqsad esa aniq. Xalq uchun beminnat xizmat qilishdir. Mazkur ezgu maqsadlar mushtarakligini qalbiga jo qilib, kim ham kam bo'lganini ko'rgansiz. Ularning borlari yana barordan kelaverib, el hurmatini qozonaverganlari esa haqiqat. Andijon viloyatining Baliqchi tumanida tantanali kayfiyatlar ila ochilgan Ishonch kredit savdoning 22-chi filiali ham bunga bir misoldir. 2 qavatdan iborat bo'lgan mazkur yangi savdo markazi chinakamiga 210 mingdan ziyod aholisi bo'lgan Baliqchi tumani fuqarolari uchun qulay imkoniyat desak mubolag'a bo'lmas. Chunki ishonchning mazkur muhtasham majmuasiga tashrif buyurgan mijozlar turli xildagi maishiy texnika, elektronika, mebellar to'plami, uy ro'zg'or, santexnika, musiqiy cholg'u asboblari va sport anjomlari, bundan tashqari avtomobillar uchun qo'shimcha jihozlar va qurilish mollari shu va yana boshqa turdagi jami 100 dan ortiq milliy va xalqaro brendlarning 7000 xildan ziyod mahsulotlari borligiga guvoh bo'lib, dastlabki xaridlarni ham amalga oshirishdi va bu orqali ular bonuslarga ega bo'lishdi. Shu Ishonch kredit magazinidan bugun shu yuk sumkasini xarid qildim. Barcha sharoitlar, qulayliklar menga juda yoqdi. Bizning rayon tumanimizda shunday Ishonch kredit do'koni ochilganidan xursandmiz. Mijozlarga shunaqa chiroyli xizmat, muomalalari yaxshi. Xaridlar, narx-navolar juda bizbob qulaylik uchun bizga yoqdi va men shu sumkani xarid qildim. Menga 280 minglik sumkani chegirma bilan oldim. Mazkur majmuaning birinchi qavatida maishiy texnika va boshqa turdagi elektronika jihozlari mavjud bo'lsa, gilamlar va ko'plab turdagi mebellar to'plami 2-chi qavatda joylashgan. Aytgandek, farovon hayot sari hamisha qadam tashlovchi ushbu ishonch kredit savdodan siz istalgan turdagi mahsulotlarni muddatli to'lovga ham, atiga 15 daqiqa ichida birgina fuqarolik pasporti yordamida rasmiylashtirish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Bundan tashqari, yana bir qulaylik sifatida xizmat ko'rsatish va servis faoliyatini ham aytib o'tish joiz. Mahsulotlarni 24 soat ichida aytilgan manzilga yetkazish, o'rnatish va tushuntirish ishlari malakali mutaxassislar tomonidan mutlaqo bepul tarzda bajariladi. Bundan tashqari, mijozlar manfaati ustuvorligini ta'minlash maqsadida doimiy yagona aloqa markazi faoliyat ham yo'lga qo'yilgan va onlayn xaridlarning ham mavjudligi ayni yurtimizdagi sinovli kunlarda ayrim mijozlar uchun juda qulay bo'lgan usuldir. Ushbu savdo majmuasi ishonchli savdo majmualar tarmog'idagi 22-chi savdo majmuamiz Andijon viloyatidagi 5-chisi hisoblanadi. Savdo majmuamizda qolgan filiallarimizda bo'lgani kabi 7000 xil turdan ortiq mahsulot assortimenti bo'lib, Baliqchi filiali Baliqchi aholisi uchun xizmat qilgani kelganmiz. Baliqchi aholisi tashrif buyurib, ushbu xizmatlarimizdan, qulayliklarimizdan foydalanishlari mumkin bo'ladi. Savdo markazimizda keng assortiment turlari mavjud bo'lib, o'rnatish, yetkazish, o'rgatish bepul hisoblanadi. Bundan tashqari doimiy kafolatlangan bonuslar, shunga qo'shimcha ravishda doimiy aksiyalar taqdim etib boramiz. Baliqchi aholisini kutib qolamiz. Maqsadimiz xalqning turmush darajasi va farovonligini oshirish hisoblanadi. Dastlabki kunlardanoq xalqqa o'z xizmatlarini taqdim etib, ularning oilalariga quvonch va foyda olib kirgan ishonch kredit savdoning kelajagi porloq ekanligi aniq. Savdo markazi rahbariyati ham ko'plab yoshlarni ish bilan ta'minlash, fuqarolarning yanada yaxshi hayot kechirishlari yo'lidagi ishlarni jadallik bilan rivojlantirib, tarmoqlar safini oshirishni niyat qilgan. Orzu maqsadlar amalga oshayotgani esa faqat xalqimizning yanada yaxshi yashashiga xizmat qilmoqda. Misol qilib oladigan bo'lsak, ishonchining birgina Baliqchi tumanidagi 22-chi filiali ochilishi natijasida 70 dan ziyod ishchi o'rni yaratilib, ishsiz bo'lib yurgan o'g'il-qizlar yozda salqin, qishda esa issiq bo'lgan binolarda bepul bosh kiyimlar bilan ta'minlangan holda o'z faoliyatlarini boshlashdi. Ishonch kredit savdo markaziga yaqinda ishga kirdim. Bu yerda xodimlarni mijozlarga sifatli xizmat ko'rsatishlari uchun barcha shart-sharoitlar yaratilgan. Har bir xodimning o'z ishi bo'yicha bilim va ko'nikmalarini yanada oshirishlari uchun turli xil treninglar tashkillandi. Bu har bir xodimni o'z vazifasini ishonch bilan bajarishlari uchun juda ham muhim.
Doimiy ravishda turli xildagi aksiyalar, bonuslar bilan mijozlarga qulay imkoniyatlar yaratuvchi ishonch kredit savdo tez kunlarda sizning hududingizga ham kirib boradi. Shunday ekan, ishonchga ishonib farovon hayot sari birgalikda qadam tashlang. Biz sizga faqat sinalgan, mukammal tajriba asosida ish yurituvchi ishonch kredit savdoni tavsiya etamiz.